Assalomu alaykum, ahli O'zbekiston, ahli O'rta Osiyo. Biz Shahri Azim Regardamiz. Og'ayni to'yga boryapmiz. Regarda. Mayda mayda. Dehqonchilik ham avjida bo'lyapti bu yerda. Tomondan guruhlar bor ekan, og'ayni. Ekan. Nima gap, nima yangiliklar olamda? Adashma. Adashma. Shunaqa gaplar, og'aynilar. Yuribmiz. Sizlarga ham maslahat. Kelmaganlar kelsin. Aylansin. Yaxshi joyda ekan. Odamlar bepul. Xo'p. O'zi o'zim ham shu yerda tug'ilganman. Taqdir taqozosi bilan O'zbekiston ko'chib ketganmiz. Shunaqa gaplar. Xo'p. Qaysi ko'chadan burilishim kerak edi? Adashib qoldim mana. Yuribmiz mana shu yerlarda. Bir egardi центр i ekan bu yerlar. Shunaqa.